assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun kiwi mevasi to'g'risidagi ma'lumotlarni e'tiboringizga taqdim etamiz Kiwi mevasi vatani xitoy keyinchalik yangi zelandiyada keng tarqalgan Kiwi nomi kiwi nomli qushni nomidan olib qo'yilgan bu qush yangi zelandiyaning milliy simvoli hisoblanadi Ki, Kiwi mevasining mag'zi yashil rangda bo'ladi va bu meva desertlarga murabboy jele jemlarga salatlarga qo'llaniladi bu meva qaynatib pishirilgan holatida ham o'z foydali xususiyatlarini yo'qotmaydi kivi esa vitaminiga boy bu meva tomirlarni mustahkamlaydi qon quyilishlarini oldini oladi qon bosimini me'yorga keltiradi infeksiyalarga qarshi kurashadi gripp va shamollashlarni yengil kechishiga yordam beradi bu meva tarkibida magniy bor jismoniy zo'riqishlar va streslar holatlarida yaxshi yordam beradi og'riqlarda yaxshi kurashadi tarkibidagi yuqori darajadagi kaliy sabab gipertoniya bilan kurashadi va yod yetishmovchiligida yordam beradi pishob haydash safroq haydash xususiyati ham bor kivi organizmdan toksinlarni haydab organizmni tozalaydi ichaklar to'g'ri ishlashiga yordam beradi qabziyatni yo'qotadi yurakni baquvvat qiladi ozishga yordam beradi kivi kosmetologiyada yuz terisini oziqlantiruvchi sifatida qo'llaniladi bu meva juda ham foydali va yoqimli tamga ega bo'lish bilan birga shunchalik foydali bo'lish bilan birga bu mevaning zararli xususiyatlari ham bor kivini me'yordan ortiq iste'mol qilish mumkin emas bundan tashqari bu meva allergiya qo'zg'atadi kivini birinchi marta iste'mol qilinayotganda ozroq yeb sinab ko'rish kerak kivi oshqozon kislotasi yuqori va oshqozonda yarasi bor insonlarga mumkin emas bundan tashqari o'tkir buyrak kasalliklarida ham iste'mol qilish tavsiya etilmaydi